Zalga chiqishimdan oldin video olaylik siz bilan. Voy, izatgansan, o'tir. Ya, ani video oldik-ku. Kelinlar zamnaqa ish qilsa qanchalik jahli chiqadi debsa. Bilasizmi, mana yomon ko'rgan turdagi qaynanalar bor, asabiylashib ketaman eshitsam. O'shalardan bittasi yozibdi. Unaqacha bo'sh qo'ymay kelinlaringiz dedim. Nima men katirgani xo'jayinimanmi? Bo'sh qo'ymayman. Nima deysiz mana shunaqa qaynanalarga, anu kelinidan qul yasab olgan, xizmatkor yasab olgan? Qulchilik O'zbekistonda yo'q. U qaynanalar bir kun kasal bo'ladi, bir kun charchaydi, bir kun holdan toyadi. Qizi kelib yaramaydi kuniga. O'sha yomon kelini yaraydi. Yomon, lekin kelin yaraydi. Shuning uchun taqdirga tan bersin qaynanalar ham. Kelinlaringiz sizdagi qaynanani qaysi duolarni so'ragan ekan? Yozishdi. Kega. Jim tur. Jim tur. Hozir uraman, hozir to'xtab. Anaqa. Endi shunaqa qaynanaga kelinlar ham mosmi deb so'rashibdi, yozishibdi. Mos? Mos. Keragida ularga ham jahl qilaman. Keragida o'zimni so'zimni o'tqizaman. Keragida ular ham o'tqizadi. O'shanda hayot bo'ladi. Bo'lmasa bo'lmaydi. Qanaqa bo'lish kerak? Yo'q, u yo'q bu. Bittasi past tushadi, bittasi baland keladi, bittasi baland keladi, bittasi past tushadi. Teng kelsa eshik ochiq bo'ladi. Kelin ishlasa oyligini olish kerak? Yo'q, men oyligini bermaganman, bunga qarshiman. Ishlaganman, pul bermaganman. Lekin gap eshitganim rost. Shu. Tushundinglarmi? Hamma o'zini hayotida yashash kerakmi? Hamma o'zini hayot. Men ham o'zim hayotimda yashamoqchiman. Kelinlar ham, o'g'illar ham, qaynanalar ham hamma o'zini hayotida yashash kerak, to'g'rimi? Hech kimga xo'jayinchilik qilmasdan. Qaraganda tinchlik kerak. Ay, kelinlarga kim xo'jayin bo'ladi? Kelinlarga avvalambor er xo'jayin bo'ladi. Erni orqasidan qaynanani hurmati bo'ladi, qaynotani hurmati bo'ladi. Er javob beradi. Qaynana qaynotani hurmat qiladi. Xo'jayinchilik qilish. Kim xo'jayinchilik qiladi? Er qiladi. Er qiladi xo'jayinchilik. Qaynana xo'jayinchilik qiladimi? Yo'q, qaynanani hurmat qilish kerak, qaynotani hurmat qilish kerak. Xo'jayinchilik qila olmaydi. To'g'ri kelmaydi bu. Mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Kelmaydi, to'g'ri kelmaydi. Mana shunaqa qaynana qaynota xo'jayinchilik qilib o'tirsa, demak, o'g'il o'rnini berib qo'ygan bo'ladi. Qo'ying samagandaka. Endi u sani ishing. Men ko'rsatsang, datilingni chiqaraman.